Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Bugungi mavzuyimiz milklar qonashini mush sharoitida davolash haqida bo'ladi. Agar video roligimiz sizga yoqsa, kanalimizga a'zo bo'ling, like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Ko'pchilik tish buyotgan paytda milklarning qonashiga uncha ahamiyat bermaydi. Va xohlanki, aynan shu holatdan keyin og'izdan hid kelishdan tortib tish bo'shab qolishi va tushishigacha bo'lgan asoratlar yuz beradi. Bugungi mavzuyimiz aynan shu muammoga tegishli. Milk xonashining sabablari juda ham bisyor. Eng ko'p tarqalgani esa tish cho'tkasining to'g'ri tanlanmaslik. Usti chiroyli, ammo tuklari juda ham qo'pol bo'lgan tish cho'tkalar albatta aziyat ko'rsatadi. Bu davomiy bo'lsa, milk xonashi va bo'shash kabi asoratlar kutavering. Tish cho'tkasidan tanlashda stomatolog maslahatiga tayanish kerak. Cho'tkaning tuklari yumshoq, o'zi ancha yirik, katta bo'lmasligi maqsadga muvofiq. Tish ustida tosh paydo bo'ldimi? Milkdan muammo yuzaga kelishini ham inobatga olish kerak. Bundan tashqari gormonal buzilishlar, o'smalar, homilador va yangi tuqqan ayollar ham milk qonashi ko'p kuzatiladi. Bu yerga nafaqat stomatolog, balki endokrinolog yordam ham kerak. Endi milk qonashiga uy sharoitida qanday dorilar mavjud? Qanday ichimliklar ichsak bo'ladi? Shu haqida gapirib o'taman. Eman po'slog'i yoki moychechak damlamasiga kuniga 2 marta ertalab va kechqurun og'izni chayib turish kerak. Bu usul tishdagi tosh kasalligiga yordam qiladi va milklardagi qonni tez va samarali to'xtatadi. Moychechak damlamasi qanday tayyorlanadi? Kerakli miqdorda moychechak olinadi va 200 gramlik stakan yoki 250 gramlik stakan ichiga solinib, qaynoq suv ichidan solib qo'yiladi va 10-15 daqiqaga tindirilib qo'yiladi. Shu kabi eman po'slog'i ham xuddi shunday tayyorlanadi. Milk qonash uchun maxsus gellarni ham tindirmalar, og'iz bo'shlig'ini har soatda chayishni kanda qilmaslik kerak. Maxsus gimnastika yordamida milklarni mustahkamlashga ham diqqat qarating. Bu usul milkdagi qon aylanishining yaxshilanishiga yordam beradi. Og'izni katta ochib yopasiz. Tilni tanglayga tekkizib, uni ortga suring. Shu holatda og'izni yana ochib yoping. Qo'llarni stolga qo'yib, iyakni unga tirang. Shu holatda og'izni yoping. Tishlarni tozalagach, og'izga iliq qaynatilgan suv olib, 3 daqiqa davomida chaying. Bu muolaja milklarni mustahkamlab, qonashni to'xtatadi. Yana milklarni ko'rsatkich barmoq yordamida aylantiring, uqalang va bu yaxshi natija beradi. Keyin milklarni yuqori pastga qaratib, barmoqlar yordamida uqalash kerak. Tishlarni tez-tez bir-biriga urish, olma sabzini qarsillatib chaynash ham tishlar uchun juda ham foydali. 1 chimdim tuz va yarim choy qoshiq iste'mol sodasi, 4 dona faollashtirilgan ko'mir tabletkasini maydalang. Tishni yuvgandan keyin cho'tkaga aralashmadan soling-da, tishlarni yaxshilab tozalang. Aralashmani barmoq yordamida milklarga surtib chiqing. 5 daqiqadan keyin yuvib tashlang. Muolaja kuniga 2 mahal hafta davomida bajariladi. Milk qonashi va qimirlab qolishidan tez kunda xalos bo'lasiz. Yana bir usul, naf tegadi bu usulni barchaga. Archa ignasini yaxshilab yuvib, 5 daqiqa davomida chaynaladi. Archa ignasi o'rniga bargizur bargini ozroq suldirib chaynasa ham bo'ladi. Bir xil ta'sir qiladi. Vodorod peroksid tindirmasi va achchiq tosh aralashmasiga og'iz bo'shlig'i chayilsa ham tish va milk muammolaridan tezda xalos bo'ladi. Gellardan esa dentazol geli milklar uchun juda ham foydali. Bu gel ham kuniga 2 marta ertalab va kechqurun tishlar milklariga yaxshilab surtiladi va 5 daqiqadan so'ng yuvib tashlanadi. Agar yuvmasangiz ham bo'ladi.
sizga noxushlik sezilsa, qonashi va bo'shab qolishning sabablari hamda davolash haqida Iceberg TV sizga ma'lumot berdi. Agar videorolikimiz sizga yoqsa, kanalimizga a'zo bo'lib, like tugmachasini bosib, kommentariyada o'z fikr va izohlaringizni qoldiring.